Dunyoda borsizki aziz insonim, olamni shodlikka to'ldirib yashang. Siz bilan hamsuhbat bo'lgan har dilni chehrasin quvonchga to'ldirib yashang. Assalomu alaykum. Yuzi nurli, tabassum samimiy bo'lgan yaxshilar. Siz azizlar bilan loyihamiz orqali g'oyibona bo'lsa-da diydorlashib turganimizda behad mamnunmiz. Bugun tavallud ayyomlarini nishonlayotgan barcha yurtdoshlarimizni shukrona kunlari bilan samimiy muborakbod etgan holda navbatdagi tabriknomani bugungi kun qahramonlaridan biri bo'lgan ajoyib inson, Ersax korporatsiyasi direktori Gulshanoy G'ofurovaga yo'llab qo'yamiz. Qani ketdik. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Gulshanoy G'ofurova bilan bog'landikmi? Salomatmisiz, omonmisiz? Rahmat. Bugungi chiroyli sana, tavallud ayyomingiz, shukronalik kuningiz muborak bo'lsin. Rahmat. Ayni fursatlarda biz sizni go'zal dil izhorlari loyihasidan bezovta qilyapmiz. Loyiha boshlovchisi Marjona Fayzullayeva siz bilan g'oyibona suhbatlashmoqda. Rahmat. Bugun Allohimga suyukli banda, payg'ambarimizga ummat bo'lgan Nurafshon Fayzli kunning egasi ekansiz. Shu munosabat bilan ayni fursatlarda bizning loyihamizga sizga atalgan samimiy tilaklar, go'zal dil izhorlari bitilgan ajoyib surpriz tabriknoma maktubi yetib kelgan ekan. Mana shunday surpriz sovg'ani kimdan kutasiz? Taxminingiz bormi? Bilmadim endi, taxminlar shu bir yaqinlarimiz shu qadrdonlar ertalabdan beri tinmayapti. Rahmat hammasini boriga shukur. Bilmadim endi kim uchun. Albatta barchamiz bunday quvonchli kunlarda samimiy tilaklarni, go'zal dil izhorlarini o'z yaqinlarimizdan, qadrdonlarimizdan kutamiz. Keling, o'zim men sizga yordam qilaman. Ayni fursatlarda biz sizni Ersax korporatsiyasi jamoasi nomidan va shu jamoada faoliyat yurituvchi hamkasblaringiz Odina Yusupova hamda Fatima G'aybullayeva nomidan samimiy tabriklaymiz, xursand qilamiz. Rahmat, kestakon. Gulshanoy, ayni dam ijozat bersangiz, biroz biz uchun qimmatli vaqtingizni ajratsangiz, hamkasblaringizni siz uchun yozib yo'llagan samimiy tilaklarini va go'zal dil izhorlarini sizga o'qib eshittirsak, tinglashga tayyormisiz? Assalomu alaykum. Biz uchun qadrli bo'lgan hurmatli direktorimiz Gulshanoy G'ofurova, sizni Ersax korporatsiyasi jamoasi nomidan tug'ilgan kuningiz bilan chin qalbimizdan muborakbod etamiz. Sizni metinday sog'lik, oilaviy baxt, saodat va farovon turmush hech qachon tark etmasin. Shu bilan bir qatorda rejalashtirgan ishlaringiz muvaffaqiyat bilan ijobiy yakun topishida tilakdoshmiz. Xushchaqchaqlik va samimiy tabassum sizga doimo hamroh bo'lsin. Hayotning barcha lazzatlaridan bahramand bo'lishingizni, faqat mamnuniyat bilan hayot kechirishingizni tilab qolamiz. Har doim yaqinlaringiz mehr oqibatiga va hamkasblaringiz hurmat e'tiboriga sazovor bo'lib yuring. Baxtli, taxtli, tinch va totuv, farovon, dorilamon hayot kechirish sizga nasib etsin. Yana bir bor jamoamiz nomidan bugungi shukronalik ayyomingiz bilan sizni samimiy muborakbod etamiz. Rahmat, kestakon. Sog' bo'lishsin iloyim. E'tibor qilishdi, ularga ham ishlarida rivoj tilayman. Ko'zlagandan-da a'lo natijalarga erishib yurishsin. O'zlariga o'xshagan pozitiv, chiroyli komanda bo'lsin.
Gulshanay, ushbu chiroyli surpriz tabriknomada hamkasblaringizni siz uchun yozib yo'llagan she'riy sovg'asi ham bor ekan. Maylimi, hozir shuni ham sizga o'qib eshittirsak? Hozir Qalbingiz hayot baxsh nurlarga to'lsin. Umr yo'llaringiz gullarga to'lsin. Sizni tark etmasin mudom omad, baxt. Tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Dunyoda g'am ko'rmang hech vaqt, hech qachon. Oshufta qalbingiz tuymasin armon. Bor bo'ling, sog' bo'ling, doim Gulshanoy. Tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Shodlik, quvonchlarga bo'ling hamxona. Baxt sizga bir umr bo'lsin koshona. Umringiz har kuni bo'lsin shodiyona. Tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Tabassum bezasin yuzlaringizni. Lolalar chirmasin izlaringizni. Kulgu tark etmasin ko'zlaringizni. Tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin deya ushbu she'riy sovg'ani hamda go'zal dilizxorlarni sizni juda ham yaxshi ko'rib, hurmat qilib qadrlovchi hamkasblaringiz, shogirdlaringiz, qadrdonimiz, hamkasbimiz, direktorimiz Gulshanay G'ofurova uchun deya sizga cheksiz hurmat va mehr muhabbat ila o'zining samimiy tilaklarini bizning loyihamizga yozib yo'llagan ekanlar. Biz esa siz uchun atalgan surpriz tabriknomani sizga o'qib eshittirdik. Rahmat kattalarga. Gulshanay, aynidan sizga ham imkoniyat beramiz. Marhamat, sizning ham hamkasblaringiz uchun atalgan samimiy tilaklaringiz, dil so'zlaringiz bo'lsa, biroz fursatlardan so'ng yaqin insonlaringiz sizning ovozlaringizni tinglab xursand bo'lishadi. Marhamat, biz sizni eshitamiz. Rahmat avvalo sizlarga yetkazib berganingiz uchun. Ularga ham kattakon rahmat, shunchalik hurmat bilan e'tibor qildi. O'zlari katta bo'lsa ham ustoz deb hamisha hurmat qilishgan. Rosa ham yaxshi ko'raman hammalarini. Ilohim sog' bo'lsin, niyatlariga yetib yursin. Rosa ham xursand bo'ldim. Kutmagan edim to'g'risi. Bularni o'sha hamkasblarimiz, umuman hamma shu bugungi qo'ng'iroq qilgan qizlarim hammasiga rahmatimni aytaman. Mana shu orqali ularga ham yetib borsa, Xudo xolasa ajabmas. Ilohim hammasi ham yaxshi niyatlarga yetib yursin, sog' bo'lsin. Meni qanchalik hurmat qilishayotgan bo'lsa, mendan-da 10 baravar, 100 baravar ko'proq hurmat qiladigan komanda shogirdlar kelsa o'zlariga ham. Sizlarga ham rahmat. Rahmat, samimiy tilaklaringiz o'zingizga hamroh bo'lsin. Bilasizmi Gulshanay, siz dunyodagi eng baxtli ayollardan biri ekansiz. Boiski sizni juda ham hurmat qilib, qadrlab, mana shunday kutilmagan surpriz sovg'alar bilan siylaydigan hamkasblaringiz bor ekan. Ilohim har doim mana shunday hamkasblar ardog'idagi hurmat, e'tiborga sazovor bo'lgan eng baxtli ayollardan biri bo'lib yuring. Rahmat, aytganingizga haqiqatan ham shunaqa rahmat. Hammalaring boriga shukr. Gulshanay, yana bir bor bugungi shukronalik ayyomingiz bilan sizni loyihamiz tomonidan samimiy muborakbod etamiz. Bugungi tavallud ayyomlaringizni yaxshi o'tkazib oling. Hozirgidek bahoriy a'lo kayfiyat sizga doimo hamroh bo'lsin. Yaqin fursatlar ichida siz bilan mazmunli suhbat davomida go'zal dil izhorlar loyihasi boshlovchisi Marjona Fayzullayeva bo'ldi. Yana bir bor shukronalik ayyomingiz muborak bo'lsin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat, sog' bo'ling. Rahmat. Salomat bo'ling. Ushbu diltortar tarona ham siz uchun. Bugun ko'zlaringiz chaqnab yulduzdek, quyosh yuzingizga nurlar ilgan kun. Dunyoga keldingiz siz qo'shu ko'zdek, olamga baxt berib siz tug'ilgan kun. Omadlar ergashsin qadamingizdan, rahmatlar ergashsin qadamingizdan. Baxtdan sarmast ursin yuragingiz ham, gul
chechak unsin qadamingizdan. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. G'am kelsa boshingiz chinordek bo'lsin. Quvonchdan qalbingiz minordek bo'lsin. Do'stlarning bag'ridan ayrilmang sira. Yaqinlar siz uchun tumordek bo'lsin. Mehringiz his qilib yashaymiz doim. Sevgimiz asrasin sizni iloyim. Sevingu seviling bo'lib chin sirdosh. Baxtingizni butun qilsin Xudoyim. Sevingu seviling bo'lib chin sirdosh. Baxtingizni butun qilsin Xudoyim. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin.